Kelding bola? Keldim oyi. Ha. Mana keliningizni dorilarni olib keldim. O'zi qani? Otasinikida. Qayerda? Otasinikida? Nega? Boshi kasaldan chiqmaydi shu kelinni. Xolang aytdi. Uyga jo'natib yuboring, qaratib, davolatib olib kelib bersin dedi. Shu narsa o'zim xayolimga kelmabdi-ya. Jo'natib yubordim otasinikiga. Menga kasal kelin keragi yo'q. Bekor qilibsiz oyi. Bu diyonatga ham, odamgarchilikka ham to'g'ri kelmaydi-ku. Menga aql o'rgatma. Otasi davolatsa keladi. Bo'lmasa yo'q. Assalomu alaykum, xudo xola. Va alaykum assalom. Ha. Oyi? Ha? Voy. Assalomu alaykum, xudojon. Xudo yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Keling, xush kelibsiz. Ha, keldik mana. Qizim. Mazayam. Mazasi yo'q. Bizni doktor yurishga vaqtimiz yo'q, xudojon. O'shaning uchun yaxshiroq doktorlarga davolatib, keyin jo'natib yuborasiz. Maylimi? Ha, aytgancha. Oxirigacha tuzalmasa, jo'natib o'tirmang. Ha, endi kelinni sog'lom bo'lgani yaxshida. Mayli. Ishim ko'p edi, sog' bo'ling. Bo'pti. Sog' bo'linglar. Xo'p. O'g'lim. Bor. Kelinim